Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bugun meni qadrdon ukalarim mana shunday Baxtiyorjon, O'roljon ukalarimni xonadonida to'y. To'ylar muborak bo'lsin. Ertalab mana nahar oshida o'tiribmiz. Qochaverma hozir bu yerda. Hali o'ynaymiz, davran qizitamiz. Ha, bolalar xizmatda, молодец. Hofizlar demoq. Bizni mana shu Uchqun ukamiz davrani qizdiradi ertalabdan. Sababchili katta bo'laversin. Do'stlar, do'stlar do'stlarni avaylab asrang. Salom degan so'zning salmon saqlang birodar. Ertalabdan tush tursa yaxshida. Zaryad bo'ladi. O'tgandan so'ng, o'tgandan so'ng 100 kun yig'lab turgandan, tiriklik chog'ida, tiriklik chog'ida bir bora yo'qlama. Do'st dema ursa gar noz ne'mat ustida desa u do'stimsan, aziz, mehribon. Do'st dema ursa gar noz ne'mat ustida desa u do'stingsan, aziz, mehribon. Do'st udir do'stiga cho'zadi qo'lin do'sti bo'lganida nochor. Abdulla, Do'st To'g'rimisan? udir do'stiga cho'zadi qo'lin do'sti bo'lganida nochor, notona. Ergash voz zo'rsizmi? Yoqimli shunaqa, yoqimli shunaqa. Keyin bitta video qilib qo'yay sizga. Oshson.